Xabaringiz bor, kuni kecha prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75 sessiyasida ishtirok etib nutq so'zladi. Bu ko'plab xalqaro ekspertlar, keng jamoatchilik vakillarining e'tirofiga sazovor bo'ldi. Bugun xalqaro press-klubning O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkiloti xom tashabbuslar va aktual takliflar mavzusida o'tkazilgan sessiyada ham davlatimiz rahbarining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasidagi nutqi tahlil qilindi. Unda ishtirok etgan Bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayev prezidentimizning butun jahonga xavf solib turgan pandemiya hamda kambag'allikka qarshi kurashish haqidagi fikrlarini alohida e'tirof etdi. Prezidentimiz koronavirus pandemiyasi va uning oqibatlarini bir chuqur tahlilga tayangan holda aniq birinchi navbatda buni eng global dunyoga yetib kelgan falokat deb qabul qildilar. Agarda hozir yer yuzida 800 milliondan ortiq kambag'al va qashshoq aholi yashayotgan bo'lsa, ularni soni yil yakuniga qadar 2 barobarga oshishi belgilanmoqda. Hurmatli prezidentimiz bu ofatni yengishni yechimini ham ko'rsatib o'tdilar. O'zlarining ma'ruzalarida uni yagona yo'li bu hamkorlikda kurashish. Buni uchun har qachongidan ham bugun jahon sog'liqni saqlash tashkilotini maqomi va salohiyatini oshirish hamda uni vakolatlarini kengaytirish zarurligini ta'kidlab o'tgan bo'lsalar, ikkinchi tomondan Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida pandemiyalar davrida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni ishlab chiqarish zarurligiga alohida to'xtalib o'tdilar.